Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatındaki rahmet de namlanadigan dersimizni bugün 37'si. Bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayoti haqida ayrim g'arb majallalarida shubhalar tarqatilgan. O'tgan darsimizda mana shu shubhalardan ayrimlarini ko'rib chiqib, ularga javob berishlikka harakat qilgan bo'ldik. Shubhalarning birinchisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ayollarini ko'p bo'lishganligi va ularga payg'ambarimizni shafqatsiz bo'lgan degan shubhani tarqatganligi edi. Ikkinchi shubha bu jizya olishlik rahmat mabdasiga xilof bo'lishligi haqida edi. Bugungi javob berishligi beradigan 3-chi shubhamiz bu shar'iy hadlarni qo'llashlik, shar'iy jazolarni qo'llashlik rahmat manhajiga xilof. Odamlarga qattiqqo'llik, shafqatsizlik. Mana shu shubhaga javob berishlikka urinamiz. Fransuz filosofi va tarixchisi Kordefu shunday deydi. Haqni qoyim qilishda Muhammad uchun yaqin kishi ham, uzoq kishi ham, kuchli ham, kuchsiz ham barobar edi. Haqni qoyim qilishida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hech kimdan ajratmagan. Mashhur qissa Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning davrlarida Banu Mahzum urug'idan bo'lgan bir ayol o'g'irlik qildi. Uni o'g'irligi isbotlandi. Qo'lini kesishligini payg'ambarimiz hukm qildi. Shunda bu ayolni mana Banu Mahzumning hurmatli bo'lgan xonadonlardan bo'lgan bir ayol edi. Qo'lini kesmaslik haqida shafoat qilishlik uchun Zayd ibn Horisa roziyallohu anhuni kirgizishdi. Yoki Usama ibn Zayd. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga Usama kirib, bu sahobiy kirib qo'lini kesishligini o'rniga 100 ta tuyani mana shu Banu Mahzum urug'idan bo'lgan kishilar jarima sifatida to'lashni taklif qilganlarini aytdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shunday bir jahllari, g'azablari chiqib, ranglari qizargan holatda aytdilarki, Allohning hududini, Alloh taoloning jazosini qo'llashlikda o'rtaga shafoatchilik qilib tushasanmi? Allohga qasam, agar meni qizim Fatima o'g'irlik qilsa, laqata'tu yadaha. Uni qo'lini o'zim kesaman dedi. O'g'irlik qilindi, o'g'irlik isbotlandi. Endi Alloh taoloning hukmi qo'lni kesishlik. Agar hali Banu Mahzumdan bo'lgan ayol ekan, meni qizim Fatima binti Muhammad o'g'irlik qilsa, qo'lini kestiraman demadi. Qo'lini o'zim kesaman dedi. Va mana shu narsa bilan haqni qoyim qilishida payg'ambarimiz hammaga bir xil siyosat qilishligi ma'lum bo'ldi. Va mana shu narsa bilan korrupsiyani boshi olindi. Nima deylar? Mana shu mamlakat rahbari bo'lgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zi mana shu korrupsiyani agar meni uyimda bo'lsa o'zim jazolayman dedi. Shu bilan haq qoyim bo'ldi. Rasululloh hech kimni ajratmadi. 100 dan ortiq mamlakatlardan olingan bayonotlarga asoslanib Birlashgan Millatlar Tashkiloti jinoyatlarning adadi 1980 yildan 2000 yillar orasida har 100 ming kishiga 2300 tadan 3 mingtaga yetganligini hisobotini beradi. Ya'ni har 100 ming ta odam ichida 2300 ta bo'lar edi jinoyat, mana shu 20 yil ichida 3 mingtaga ko'tarildi. Bu ularning holati islom esa butunlay boshqa narsa. Dinimizga va payg'ambar alayhisalomga qo'yiladigan shubhalarning yana biri o'g'rini qo'lini kesish, zinokor yoki aroqxo'rni daralash va agar zino qilgan bo'lsa, turmush qurganligi aniq bo'lib turib, zino qilganligi isbotlansa, tosh bo'ron qilinishligi va shunga o'xshagan boshqa shar'iy hadlar, jazolar odamlarga nisbatan shafqatsizlik, berahmlik. Qani rahmat? Mana shu dinimizga qo'yilgan shubha. Ha, shariatimizda birodarlar,
mana shunday bir qarashda qattiqqo'llik bo'lgan, shafqatsizlikka o'xshab ko'ringan ayrim jazolar borki, bu jazolarni qo'llashlikni Alloh taolo hukm qildi va buning orqasida albatta juda ko'p hikmat bor. Bir qarashda endi o'g'rining qo'li kesilgan bo'lsa, zinokor toshboron bo'lgan bo'lsa, aroq ichgan daralangan bo'lsa, demak, islom jamiyatida qo'li kesilganlar juda ko'p bo'lgan. Toshboron bo'lgan, daralangan kishilarning ham sanog'i ko'p bo'lsa kerak degan gumonga boriladi. Hozirgi odamlarning fikri bilan. Chunki zamonimizda zino qilgan o'shuncha, o'g'irlik qilgan o'shuncha, biz o'zimizni voqeligimizdan kelib chiqib turib, agar hammasini qo'lini kessak, haqiqatda nima bo'ladi? Ko'p bo'lardi. Ammo islom jamiyati birodarlar, bu jazolarni qo'llashlik juda ham oz bo'lgan. Chunki odamlarga mana shu jazoni bor bo'lib turishligi gunoh qilishlikdan to'siq bo'lgan. Musulmonlar yurtida qotillik, zino, aroqxo'rlik yoki boshqa jinoyatlarning sanog'i juda ham oz, balki sanog'i cheklangan bo'lgan. Hamda mana shu uslub shu gunohlarni odamlarni qilmasligiga yetarli bir chora bo'lgan. Mana shu natijalar sababli musulmonlar orasida ko'p xayriyatlar yoyildi, odamlarga xotirjamlik, omonlik yetdi. Xotirjamlik boradi. Xotirjamlik bor. Chunki mana shu gunohlarni qilgan odamni oladigan jazosi aniq edi va katta kichik deyilmas edi, adolat qoilim qilinganligi uchun odam o'rtasida omonlik yoyildi. Endi hozirga qaytamiz. Hozirda olamda sodir qilinayotgan jinoyatlar sababli qanchadan qancha kasalliklar, musibatlar, baxtsizliklar kelib chiqyapti. Hali hanuzgacha hozirgi davrdagi olam ularni yechimini topolmayapti. Yani aytdik, hozirgi statistikani berib o'tdik, ko'paysa ko'payapti, jinoyatlar nomayapti, ozaymayapti. Sababi nima? Sababi zamonaviy qonunlar qo'llayotgan uslublar, zamonaviy qonunlar mana shu jamiyatdagi kasalliklarni davolash, jinoyatlarni oldini olishda qo'llayotgan uslubni foyda bermayotganligi. Qolmayapti o'sha. Ishtirob solyapti, qandaydir bir narsasini musodara qilyapti, ammo bu gunohni qilayotganlar ozayaptimi shu bilan? Albatta islom bu jazolarni qo'llashlikda beparvolik qilmaydi. Ya'ni o'sha odamni shart chiqib qo'lini kesavermaydi. Zino qildida bir odamni ikkinchi odam aytdimi, shart ab chiqib toshboron yoki darra qilinmaydi, darra urilmaydi. Chunki payg'ambarimiz aytganlardek, imom avf qilib chiqarib yuborgan bo'lsa bilmasdan, xato qilib kechirib yuborganligi yaxshiroqdir, xato qilib jazolagandan degan. Islomiy shariat sodir bo'lgan har bitta gunohga bir vaqtning o'zida shu gunohkorni ko'zi bilan ham qaraydi va mana shu gunohkor gunoh qilgan jamiyatni ko'zi bilan qaraydi. So'ngra hech kimni rioya qilmagan holda adolatli hukm chiqaradi. Shariatda belgilangan mana shu jazolar, birodarlar, odamlarni shu gunohni qilishlikdan to'sib turuvchi bir to'siq deb qaraladi. Maqsad emas odamni jazolashlik shariatda. Maqsad shu jazodan odamlarni shu gunohni qilmaslikka undashlik. Ammo ana shu dinimizning dushmanlari shafqatsizlik deb qarayotgan bu jazolarga chuqurroq qarab ko'radigan bo'lsangiz, bir fikr qilib ko'radigan bo'lsangiz, bu ularning gumonlari noto'g'ri ekanligi ma'lum bo'ladi. Qarang, shariat qachon bir odamning qo'lini kesishlikka hukm qiladi? Qachon toshboron qilishlikka buyuradi? Qachon darra urishlikka hukm qiladi? Qachonki bu odam shu gunohni qilishlikka uni majbur qiladigan biror bir sababi bo'lmay turib, majbur bo'lmagan holda o'zi xohlab qilgan bo'lsa, shunda unga jazo qo'llanadi. O'g'rini qo'li kesiladi. Ammo agar u o'g'irlik och qolganligidan qilingan bo'lsa, kechiriladi. Zinokor erkak va ayol toshboron qilinadi. Agar turmush qurgandan keyin zino qilgan bo'lsa, ular qaysi holatda toshboron qilinadi? Turmush ko'rgan bo'lsa va mana shu qilgan zinosini to'rtta odam ko'rgan bo'lsa. Shariatda hukmlari tatbiq qilinishlik unaqa yengil suratda bo'lmagan. To'rtta odam aytsa, men zino qilganligini ko'rdim desa, to'ralasi
qalam siyodonga tushganda ko'rgan bo'lsa ine jazo qo'llaniladi. Agar uchtasi biz ko'rdik desa-yu, to'rtinchisi yo'q, men aniq ko'rmadim unaqa desa, jazo qo'llanilmaydi. Tushunarlimi? Bir musulmonni qonini oqizishlik, unga aziyat yetkazishlik, agar nohaqdan bo'lgan bo'lsa, qiyomatda javob beradi bu qozi, shu ishda hukmini amalga oshirganlar. To'rttasi ko'rdi. Shundan uchtasi aniq ko'rdim deyapti, qalam tushganda ko'rdim. Bittasi yo'q, men o'sha yerni ko'rmay qoldim desa, to'rinchi odamni gumon qilganligi sababli avf qilinadi. Lekin zino qilgan edi boyga ikkov. Bu qoidani, bu mabdani, asosini Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu o'rnatgan asosni olamiz. Chunki bilasizlar, Umar roziyallohu anhu ulug' sahobalardan, islom dinidagi eng ulug' faqihlardan. Undan tashqari bu kishi shariat hukmlarini tatbiq qilishdagi eng xaris bo'lgan kishi bo'lgan. Ammo shu kishi ham omir romad. Mana shu 18-chi hijriy yilda musulmonlar ustiga juda bir qattiq qurg'oqchilik yili keladi. Suvlar yo'q bo'ladi, yomg'ir to'xtaydi, ekin tikim o'ladi. Ocharchilik boshlangan paytda ana shu och qolganligidan o'g'irlik qilganlarni qo'lini kesmanglar deb hukm chiqaradi. Tushunarlimi? Och qoldi. Nochorlikdan o'g'irlik qilgan bo'lsa qo'lini kesmay turinglar deyapti. Yuqorida aytib o'tdik-ku, kishini o'g'irlik qilishlikka biror bir narsa majbur qilgan bo'lsa, nochorlikdan qilgan bo'lsa, unga jazo qo'llanilmaydi. Qachon qo'llaniladi? Bu o'g'irlikni hunar qilib olgan bo'lsa, kasb qilib olgan bo'lsa. Demak, dinimiz shafqatsiz odamlarga mana shu jazolarni qo'llashlikda rahim qilmaydi degan gap bu tuhmat. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu davrida bo'lgan yana bitta voqeaga e'tiboringizni qarataman. Xotib ibn Abi Balta roziyallohu anhu. U kishining qo'lida bir qancha ijarada odamlar ishlaydi-da, haligi odamlar Muzayna qabilasidan bo'lgan bir kishining tuyasini o'g'irlab tutilib qolishdi. O'g'irlanganligi ma'lum bo'ldi. Umar ibn Xattobni oldiga olib kelgan paytda so'raydi. O'g'irladinglarmi? O'g'irladik. Qo'lingizni kesaman dedi. Chunki bo'yniga oldi, o'g'irlangani aniq, dalil bor, so'ngra so'radi. Nima uchun o'g'irladinglar? Qornimiz och qolganidan dedi. Xotib ibn Abi Balta roziyallohu anhu bularni ishlatib, qornini yaxshi boqmayotgan bo'ladi. Och qolganligidan tuyani so'yib yeb qo'yishgan bo'ladi. Shunda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu g'azablanib aytdiki, ularni ishlatib, yana qorinlarni ham to'g'izmaysizlar. Toki harom ishga qo'l urishga majbur bo'ladi va mana shu narsa ularga halol bo'ladi dedi. Och qolganligidan o'g'irlik qilib yeyotgan harom go'sh bular uchun hozir halol bo'ladi. Nima uchun? Mana shunday qilishlikka majbur bo'ldilar. Umar roziyallohu anhu xotibga qarab, Allohga qasam, bularni qo'lini kesmaganim bilan senga tuyani to'lataman dedi. Ey Muzaynalik dedi. Tuyang qancha edi dedi. 400 dedi. Borib 800 to'laysan dedi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, kishini gunohga qo'l urishga majbur qoladigan shart-sharoitni bor bo'lishi jazoni qo'llanishlikdan man qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bir hadisni o'qiymiz, Imom Termiziydan. Qola nabiy sollallohu alayhi vasallam idro'ul hududa anil muslimina mastata'tum. Fa in wajadtum li muslimin makhrajan fa khallu sabilahu. Diqqat qiling. Qodir bo'lganingizcha musulmonlardan hadlarni, jazolarni, jazoni qo'llashlikni nari qilinglar. Agar musulmon uchun bir mahrajni ko'rsangiz, uni xoli qo'yinglar. Iloji boricha jazo qo'llamanglar. Agar bir musulmon shu gunohini qilishlikka majbur bo'lgan bo'lsa, ozgina sababi bo'lsa, jazolamay qo'yib yuboraveringlar. Fa innal imama an yuxtiya fil awfi khayrun min an yuxtiya bil uqubati. Albatta imom boshliq adashib kechirib yuborishi adashib jazolashidan ko'ra yaxshiroq. Qaytaraman. Albatta imom adashib kechirib yuborishi adashib jazolashidan ko'ra yaxshiroqdir. Demak, dinimiz shafqatsiz din emas.
dinimiz berahim din emas. Va mana shu shariatda belgilangan jazolar qo'llangan paytda birodarlar, gunohlar nihoyatda oz bo'lgan, hatto barmoq bilan sanaydigan darajada oz bo'lgan. Mana boshqa mamlakatlarga borib keladigan savdogar akalarimiz aytadi, u yerda dedi, bemalol dedi. Har qancha katta pulmi, katta molmi, xotirjam dedi. Qo'rqmaydi biroq ko'tarib ketib qolishidan. Nima uchun desiz, abchiqib osadi dedi. Yoki hammani oldida abchiqib nima qiladi? Otadi dedi. Shuning uchun o'g'ri oqibati nima bo'lishini aniq bilganligidan o'g'irlikka qo'l urmaydi. Dinimizda qabul qilingan hamma jazolar haqida bir fikr qilib ko'rsak, bu jazolardan maqsad odamlarni shu gunohdan nima qilish? To'sish. Agar shunday qilgandan keyin ham hamma sharoitlar qilingandan keyin ham o'zi istab topib gunoh qilgan bo'lsa, endi bu jazo qo'llaniladi va bu jazoni adolatli bo'lganiga hech kim gumon qilmaydi. Ayollar o'rani yursin deydi, aralashmasin deydi. Shunda ham topib yo'lini zino qilgan bo'lsa toshbo'ron bo'ladi, yoki darralanadi. Endi qadamingizni yurgan bo'lsa, kiyim kechasiz. U payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarda kiyimli yalang'ochlar to'lib yotgan bo'lsa. Agar gunohkor kishi mana shu qilgan gunohini biror bir sababi bo'lmasa yoki jamiyat uni shu gunohni qilmaslik uchun sharoit yaratib bermagan bo'lsa yoki shu jazoni qo'llashlikda bir jinsi shubha paydo bo'lib qoladigan bo'lsa, shariat hukmlari, shariat jazolari soqit bo'ladi. Bunday adolatli tartib dunyodagi qaysi bir nizomda bor? Inson majbur bo'lib qo'ydi, nima qilsin endi? Yana bitta bir ma'lumotni o'qib beraman. 400 yil ichida o'g'rini qo'lini kesishlik bor yo'g'i 6 marta bo'lgan ekan tariximiz davomida. Mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan keyingi davrda qaraydigan bo'lsangiz, 400 yil ichida o'g'rini qo'li kesishlik qo'lini bor yo'g'i 6 marta bo'lgan ekan. Hisoblaylar-da qanchaga to'g'ri keladi? 100 yilga 1.5 tadan to'g'ri keladi. Xotirjamlikmi? Islom jamiyati bir gunoh uchun jazolashdan avval mana shu gunohni kelib chiqadigan yo'llarini to'sgan. Mana shu holat o'ta nodir holatlarda sodir bo'lgan bu gunohlar uchun qo'llanilgan jazo adolona bo'lganligiga qalbimizga tamomiy xotirjamlikni olib keladi. Demak, 3 ta shubhaga javob berdik. Birinchisi, payg'ambarimizda ko'p xotin bo'lganligi haqidagi shubhasi. Ikkinchisi, nima edi ikkinchisi? Jizya olishlik rahmat manhajiga xilof degan shubhaga javob berdik. Hamda shariatda qo'llanilgan jazolar rahim shafqatsizlik emas, aynan shafqat ekanligiga javob bergan bo'ldik. Darsimizning 5-chi bobi musulmon bo'lmaganlarning rahmatga bo'lgan qarashi. Musulmon bo'lmaganlar rahmat deganda nimani tushungan? Mana endi shuni ko'rib chiqamiz. Birinchi fasl shafqatsizlik, rahmatsizlik. 37 ta darsda musulmonlar rahmat degan narsani qanday ko'rishgan? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotida mana shu rahmat qanday ko'ringan? Payg'ambar sollallohuning hayotida qanday zohir bo'lgan? Shuni 37 dars gaplashdik. Rasululloh jangda ko'rsatgan rahmati, kofirlarga ko'rsatgan rahmati, yosh bolalarga ko'rsatgan rahmati, asrlarga ko'rsatgan rahmati, dushmanlarning boshliqlariga ko'rsatgan rahmati. Hammasini ko'rib chiqdik. Mana endi g'ayri dinlar rahmat deganda nimani tushungan? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotiga duch kelgan holatlarda Rasululloh qanday rahmat ko'rsatganligini ko'rdik. Endi xuddi shunday holat g'ayri dinlarga ro'baro kelganda ular nima ish tutgan? Bir xabardor bo'lib qo'yaylik. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning xulqi qanchalik buyuk xulq bo'lganligi, u kishilik inson qaytib bo'lmasligini tushunaylik. Mana g'ayri dinlarni rahmat degan tushunchaga bo'lgan qarashi qanday bo'lgan? Bu karim shariatimizdagi aytilgan va payg'ambar alayhisalom hayotida ko'rsatib bergan mana shu rahmat, odob, xulq bu aytib qo'yiladigan lekin bajarilmaydigan qonunlar majmuasi emasidir.
Payg'ambarimiz bilan birga yashaganlar bu rahmatni hayotini hayotda ko'rishdi. Va payg'ambarimizdan keyingi davrda yashab va payg'ambarimizning sunnatiga ergashganlar ham bu rahmat shafqat qanaqa ekanligini ko'rishdi. Chunki aytdi-ku, 400 yilda 6 marta qo'l kesilgan. Bu payg'ambarimiz hayotidagi rahmat. Yana ham tushunarliroq bo'lishligi uchun o'zlarini madaniyatli deydigan g'ayri dinlar hayotida bo'lgan voqealarni bir ko'rib chiqamiz. Ular payg'ambarimizga duch kelgan holatlarda nima ishlar qilishgan? Shunda haqiqatni istagan har bitta odam kim rahmatli, shafqatli inson u, kim shafqatsiz, qalbi qattiqligiga to'lgan, insoniylik tabiatini yo'qotgan, qilayotgan ishini tushunib bo'lmaydigan, rahmsiz ekanligini aniq biladi. Bu faslni ikkiga bo'lib o'rganamiz. G'ayri dinlarni urushlarida ko'rsatgan ishlari hamda ikkinchi fasl g'ayri dinlarni oddiy hayotidagi holati. Bu hozir sizlarga o'qib beradiganim xuddi tarix darsidagi faktlarga, ma'lumotlarga o'xshaydi. Sabr qilasizlar. U yerda oyat aytmayman, hadis aytmayman, sahobaning hayotidan misol keltirmayman. Ammo men o'tgan 37 darsda nima ekanligini tushunishliginglar uchun mana shu narsani o'qib berishligim shart. Tushunarlimi? 20-chi darsdanmikan adashmasam o'tganmiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hayotlarida 63 taga yaqin jang bo'lgan. 63 ta jangda qatnashgan kishilarning ichidan 1.5%gina o'lgan. G'ayri dinlardan 2%, musulmonlardan 1%, yig'ishtirib kelsangiz, payg'ambarimiz tiriklik davrida sodir bo'lgan 63 ta jangda qatnashgan askarlarning 1.5%i o'lgan. Ikkinchi jahon urushida qatnashgan askarlarning adadiga taqqoslaganda o'lganlarning foizi 351% bo'lgan. Ya'ni 351% qanday bo'ladi? O'zi 100 ta odam qatnashgan bo'lsa, 351 ta odam qanday bo'ladi? Tinch aholi ko'p o'lgan. Payg'ambarimiz qatnashgan janglarda esa jang maydonida qatnashganlarning o'lgani soni 1.5% bo'lgan. Ularning urushdagi holati. Birinchi fasl g'ayri dinlarning urushdagi holati. G'arbni islomga olib borgan urushlarida yoki g'arbning o'zining ichida bo'lib o'tgan urushlarda shafqatsizlik aniq ko'zga tashlanib turgan. Ehtimol urushayotgan ikkita qo'shin bir-biriga shafqatsizlik qilsa, bu tushunarli edi. Ammo jang tugagandan keyin g'olib qo'shin mag'lub tarafni tinch aholisiga shafqatsizlik qilganligini, ularni xorlaganligini nima deb tushunish kerak? Darslarimizda aytdik, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir qavm bilan jang qildi, yengdi, asirlar tushdi, bir ayol yig'lab turuvdi. Asir bo'lgan ayollardan bittasi yig'lab turuvdi. Nimaga yig'layapsan? Ha, o'g'limi falon qabilaga qul qilib sotib olishdi dedi. Asir bo'lib turgan, cho'ri bo'lib turgan ayol o'g'limni qul qilib falon qabilaga sotib yubordi dedi. Rasululloh buyurdi, bitta sahobasi borib, olib onasini oldiga olib kelib qo'shib qo'ydi. Tarixda bo'lganmi bunday narsa? Mana tarixda o'qiymiz. Kimni tarixini? G'ayri dinlar tarixini. Biz bu o'rinda ayrim hodisalarni fojialar desak to'g'riroq bo'ladi. Yengil suratda ko'rib chiqamizki, shunda nima demoqchi bo'lganligimiz yana ham osonroq tushunamiz. Salb urushlari. Kristovoy pohodi akalar. Baytul Maqdisni, Quddusni nasroniylar musulmonlardan ozod qilishig uchun qilgan janglar. Mashhur g'arb sharshunosi Gustav Le Bon salb urushlarini qabihligini, shafqatsizligini sifatlab shunday deydi. Diqqat qiling, g'arb tarixchisi gapiryapti. Salbchilarning Quddusga kirgan vaqtlaridagi xulqlari Karim xalifa Umar ibn al-Xattob bir necha asr avval Quddusga kirib, nasorolarga qilgan axloqidan uzoq bo'ldi. Bir necha asr burun Umar ibn al-Xattob Quddusni fath qilganida kirib hech kimga tegmagan edi. Nasroniylarga tegmagan edi, cherkovlarni yopmagan edi, ularga tamomiy adolat bilan muomala qilgan edi. Gustav Le Bon aytayapti, Umar nasroniylarga qilgan ishini
keyingi kelgan salbchilar musulmonlarga nisbatan qilmadi. Salbchilar dedi, mu'tamar o'tkazib, unda musulmonlar, yahudlar va nasroniylikning xavorijlardan iborat 60 mingga yaqin Quddus ahlini hammasini yo'q qilishga kelishib oldilar. Ular 8 kun ichida qatl qilib bitirildi. Ulardan na ayolni, na yosh bolani va na qariyalarni ajratmadilar. Ayrimlarining boshlari uzildi, ayrimlarining qorinlari yorildi, ba'zilarini o'tda kuydirdilar, ayrimlari esa o'zlarini baland joydan uloqtirishga majbur bo'lishdi. Inkvizitsiya, taftish mahkamasi. Ikkita podshoh. Genrih 4-chi, Genrih 5-chilar davrida 1399-1422 yillar. Katolik cherkoviga muxolif bo'lganlarga juda bir mudhish suratda qatl om uyushtirildi. Angliya bunga guvoh bo'ldi. Bularni qatl qilishlik bir xunuk suratda amalga oshirilardi. Ularni qoziqqa o'tkazishardi. Bu uslub bilan qatl qilish 1676 yilgacha davom etdi. Ya'ni 3 asr katolik cherkoviga xilof bo'lganlarni qoziqqa o'tkazib o'ldirishgan. Ispaniyada mana shu mahkamani qurbonlari 31 ming kishiga yetdi. O't bilan kuydirishdi ularni, ya'ni 290 ming kishi o'lim jazosiga yetib bormadi, ammo azobga qoldi. Gollandiya podshohi Charles 5-chi davrida 1337-1380 yillar. Qurbonlarning soni 100 mingga yetdi. Uning o'g'li va valiahdi davrida erkak, ayollar va yosh bolalardan iborat 50 ming kishi gilyotina qurboni bo'ldi. Gilyotina nima edi? Haliga ko'rgansizlar, bunday balat temir ustiga tig'ini qo'yib qo'yadida, kallasini tiqib qo'yib, tevadan tushib oladi tig'ida. 50 ming kishi mana shunday bir suratda qatl qilindi. Bu qatl om 14-chi asrgacha davom etdi. Bu keltirilgan ma'lumotlarda hammasini hujjat dalili bor. Fransiya podshohi Charles 9-chi davrida 1550-1574 yillar katoliklar protestantlardan 20 ming kishini so'yishdi. Podshoh Louis 14-chi davrida 1638-1715 yillarda protestantlarga nisbatan yangitdan qatl om boshlandi, juda ko'pchiligi qatl qilindi, omon qolganlariga podshoh ixtiyorni berdi. Yo katolikka qaytasan, yo tashab chiqib ketasan Fransiyani. Shunda yarmi protestantlarda, bu yarim milliondan oshiqroq kishi Gollandiya, Angliya, Prussiya, Amerikaga hijrat qilib chiqib ketishdi. Mo'g'ul tatarlar boshqa xalqlarning urushini zikr qilarkanmiz, butun olamni vayronagarchilikka to'ldirgan, xo'li quruqni teng yo'q qilgan Mo'g'ul tatarlarni esdan chiqarishimiz to'g'ri bo'lmaydi. 656 hijriy sanada islomiy xilofat poytaxti bo'lgan Bag'dodni yengganlarida Mo'g'ul tatarlarni qilgan ishi juda bir mudhish bo'ldi. Mo'g'ullar xalifani, uni atrofidagi kishilarni qatl qilganlaridan keyin erkagu ayol, yoshu qari lardan iborat 1 million kishini qatl qilishdi. 40 kun davom etdi 1 million kishini qatl qilishlik. Hindularni yo'q qilishlik. Kim bu? Hinduistlar. O'tgan 4 asr mobaynida hindularni yo'q qilish uchun turli va davomiy suratda urushlar olib borildi. Ular Amerikaning asl aholisi edi. 400 qabilaga bo'lingan hindularning soni 150 million kishidan iborat edi. Qani ular hozir? Qayerda ular? Hindularni yo'q qilishning nihoyasiga yetdi. Ularni na tarixi va na asarlari qolmadi. Hozirda ularning sanog'i 1 milliondan oshmasa kerak. Ammo hozirda o'tgan 20-chi asrga nazar solamiz. Bu asrda dunyo hukmronligi hech shubhasiz aytishimiz mumkin o'zlarini madaniyatli deb bilgan g'arb qo'lida bo'lgan. G'arb dunyoda hukmron bo'ldi 20-chi asrda. Bu asrda vayronagarchilik, qotilliklar shu darajada ko'p bo'ldiki, hali insoniyat yaralgandan beri bunchalik ko'p odam bo'lganiga guvoh bo'lmagan shaxsasi. Quyida qisqagina satrlarda madaniyatli g'arb g'olib bo'lib turgan paytda
20 asrda insonlarning boshiga kelgan musibatlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi jahon urushi 1914-1918 yillar. Bu urushning asosiy sababchisi Germaniya edi. Mana shu birinchi jahon urushi boshlanganda olam ikkiga bo'lindi. Germaniyaning ittifoqchilari ularga qarshi bo'lganlar. Bu jang mag'lubiyat bilan tugadi Germaniya uchun. Bu urushda o'lganlarning adadi 10 million kishidan iborat edi. Jarohatlanganlar esa 2 barobar ko'p edi. Yana mana shu birinchi jahon urushi tugagandan keyin qarang. Kelajakda bunaqa urushlar bo'lmasligi uchun, bunaqa urushlarning oldini olishligi uchun Usbatul Umam, ya'ni ummatlar ligasi, Liga Natsiy deb qo'yamiz biz. Shu narsa tuzildiki, shular bundan keyin bunaqa jang bo'lmasligini ta'minlashlik kerak, lekin hayhot. Undan keyingi bo'lgan janglar bundan da qonxo'rroq bo'ldi. Sovet ittifoqi davrida 1936 yili avgust oyida Sovet ittifoqida sodir bo'lgan ishdan butun olam dahshatga tushdi. Xalqlar otasi bo'lgan Stalinni qatl qilish niyati bor degan tuhmat bilan millionlagan kishi mana shu gumon ostida qoldi. Juda ko'pchilik kishi Sibirga surgun qilindi, qolganlari qatl qilindi. Ikkinchi jahon urushi. Hammalarga ma'lum. Bu jangda, bu urushda har taraflarda askarlarni hisobga olganda 15 million 600 ming askar qatnashdi. Ammo o'lganlarning adadi 54 million 800 ming kishi bo'ldi. Ikkinchi jahon urushida qatnashgan askarlarning sonog'idan ko'ra o'lganlarning sonog'i 3 barobar ko'p. Buni qanday tushuntirish mumkin? Tinch aholi ko'proq o'lgan. Hiroshima Nagasaki 45 yil avgust. Tinch aholi ustiga qilingan qonxo'rlikning, shafqatsizlikning eng xunuk ko'rinishi Yaponiyaning ikkita shahariga Amerika tashlagan bomba. Mana shu narsada ko'rindi. 45 yil 6 avgust tongida Amerika o'zini birinchi atom bombasini Hiroshima shahriga tashladi. Oqibatda shu kunda o'zida 70 ming odam o'ldi. Bir kunda. Bor yo'q 3 kun o'tib Nagasaki ustiga ikkinchi bombani tashadi. 60 ming kishi halok bo'ldi. Hiroshima shahar majlisi bir necha yillardan keyin nurlanishlik oqibatida o'lganlarning adadi 230 mingga yetganligini e'lon qildi. Bu urushlar 20 asrda sodir bo'lgan urushlar. Va bu urushlarni boshida o'zlarini madaniyatli deb sanaydigan g'arb mamlakatlari turgan. Mana endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qatnashgan janglarda qurbon bo'lganlar bilan madaniyatlilarning davrida bo'lgan janglarda qurbon bo'lganlarning foizlarini ko'ring. Payg'ambarimiz qatnashgan jangda 1.5% odam o'libdi, faqat askarlar. G'ayri dinlar boshlagan janglarda 351% odam o'tyapti. Bu qirg'in iborat 1. va 2. jahon urushlari kimlar olib bordi ularni? Hech kimga sir emas. O'sha vaqtda ham, hozirda ham o'zlarini taraqqiy topgan deb atadigan Britaniya, Fransiya, Sovet Ittifoqi, Amerika, Germaniya, Italiya, Yaponiya. Shularmidi? Muhammad alayhissalomni qonxo'rlik davrida ekanlar. Qanaqa rahim shafqatda gapiryapti bular? Kim qonxo'r? Kim tajovuzkor? Haqiqatni istagan odam mana shu keltirilgan ma'lumotlarga, faktlarga quloq solsa o'zi xulosa chiqarib oladi. Ammo shuncha narsa aytilgandan keyin ham yana o'ziga ko'rlikni ixtiyor qilganlar bo'lsa, bu ularning ixtiyori. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayotdagi rahmatga shubha bilan qarayotganlarga yetarli javoblar bor. Ularning hayotidan olingan ma'lumotlar, faktlar bor. Payg'ambarimiz hayotidan olingan faktlar bor. Taqqoslab ko'raylikda o'zimiz xulosa chiqaraylik. Yana bir marta va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ey Muhammad, dar haqiqat biz sizni butun olamlar uchun rahmat qilib yubordik. Deganida Alloh taolo naqadar haqiqat. Aqulu qawli hadha va astaghfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.